Men konchiman. Bizning kasbimiz har kuni hayotimizni xatarga qo'yishni taqozo etadi. Ish jarayonida turli xatarlarga duch kelamiz. Biz boshqalarga nisbatan kafolatlangan tibbiy sug'urta nima ekanligini yaxshiroq tushunamiz. Yangi konstitutsiyada davlat tibbiy sug'urtaning har xil turlarini rivojlantirishni belgilamoqda. Bu biz uchun muhim. Men konstitutsion islohotlarga befarq emasman. Zero, konstitutsiya seniki, meniki, bizniki, konstitutsiya o'zimizniki.